Ha. Мужской musobaqamiz. O'zing esimda qolsin shu narsa. Yo'q, qolsin. 4 kilo 260. 4 kilo 260. Hı. Otingiz nima, aka? Mirzo. Qayerdan keldingiz? Toshkentdanmi, Guliston. Guliston ekansiz. Ikkinchisi. Ikkinchisi 3 kilo 960. 4 kilodan oshish bo'ldi. Meniki ham. Siz qayerdan keldingiz, aka? Biz ham shu Gulistonda. Gulistonlik akalarimiz. Ro'yxatga olish bo'lyapti. Tezlashamiz, akalar, video cho'zilib ketdi. Qo'llab qo'ymoqda. Uchinchisi. Uchinchisi. 5 kilo 460. Hali 5 kilo 580. Aka, siz qayerdan keldingiz? Uytib bo'lsa kerak. Va aka ham shu yerda. Yo'q, endi gapda bu ham. Bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Tarag'iga qo'ymadimi? Yo'q, o'zim qo'ygan. Qarang, chiqarib sotyapti. Endi Nima ki, bormi? Qiziq. Setkasiga 200 gramm chiqarib yuboravering. 6 kilo. 6 kilo. 6 kilo 200. Ha, o'zimdan. Baqa. Nima desa kerak? Kelaverasizlar. Qolmadim, boshqa sovrindorga. Aka, oqmasmi? Qancha chiqadi sizga? Mana, akalarda xulla bo'lsa natijalarimizdan sovrinlarimiz. Uylarda sovg'a bo'ladi. 5 kilo 460. Bering. Ha, Xatoylik bo'ldi. Xulla bo'lsa aka. Uchinchi o'rin. 4 kilo 260. To'rtinchi bo'ldi. Ikkinchi o'rin. Mana, xulla bo'lsa. Uchinchi o'rin. Hali ventilyator olib ketibdi. Kunduzgi. Kunduzgida birinchi o'rinni olganmi? Yo'q, ikkinchi o'rinda. Ha, ikkinchi o'rin. Uchinchi o'ringa. И to'rtinchi o'rin endi. To'rtinchi. Kimniki? Doniyor ekan. To'rtinchi o'ringa nima dedik? Bir martalikmi? Yettigalikka. Ikkinchi chiqdi. Bekergasimizda shunaqamidi to'rtinchi o'ringa? O'qimabmanmi? Mana shunaqa 5 kilo. Bir martalik kirish bepul 5 kilo. Bugungisi ekan, endi ertagalik qilamiz aka siznikini. Nima degani? Bugun bugungi emas, bepul tekin. Bo'laverami? Bir kun bepul. Ertaga bir kun qachondir xohlaganingizda kelib bir kun bepul. Manzilni aytib yuboring. U Manzilni aytib yuboring. Bo'ston tumani Mehnatobod ko'chasi, Muruvvat ko'chasi, svetoforni oldida. Xohlaganingizda. Ha, Xohlagan kelaverasizlar, payt kelgan manzilni eshitib paytingizda. oling. Telefon nomerlari 94 774 0 07 15. Ertaga ham xudo xohlasa nima sovrinlarimiz ham bor, sazan ham, laqa ham to'kiladi. Ha. Endi hozir 12:00 da sazanni Tarozidan tortamiz, a? Ularda ham ventilyator bor, sovrinlar bor. Kelaverasizlar mana. Kelaverasizlar, xudo.